Assalomu alaykum, obunachilar, qarindosh tug'anlar. Ina ayim mamang Ravzada yuribdi. Ina. Madinadaman, Madinada. Qarab, ina chiroyli bo'lib yuribmiz, ishlarda xursand ko'rib, hammaga duo o'qib yuribman. Alloh taolo egam Xudoyim hammaning niyatlarini qabul etgay. Parvardigor egam. Xudoyim shu yerlarda yuribman. Farzandlarim ham shu yerlarga gelmek nasib etdi. Umida qizim ham, Zarnaxon Bekzodbeklar ham, Bilolbeklar ham oilasi bilan gelmek nasib etgay. Xudoyim shu farzandlari bilan baxtli, saodatli bo'lg'ay qizim. Umrlaring uzoq bo'lg'ay. Xudoyjonim, Allohim, Parvardigor egam, o'zingdan o'zga muhtoj etmagaysan. Oilamiz, bola chog'amiz bilan, yurtimiz, elimiz qo'ng'ishavo bilan sabr uka, sen ham Xudoyim shu yerlarga gelgaysan, Xudoyim uka. Atanazar ukam ham Xudoyim gelgay. Azim ukam ham gelgay, Mansur ukam ham Alloh shifo berib uya gelgay, Xudoyim. Ishi Madinalara ular ham gelgay. Remajon opam ham gelgay. Mohira ukam ham gelgay. Shularning oilasini ham hamma qarindosh aka ukalarimizning oilasini Manzuralar ham shu yerga gelgay, Xudoyim, shu yerlarda yurgay. Yoqutjon ham Xudoyim G'ayratjon bilan ziyoratlarga kelib, qizlarining baxtini ko'rib yurgay, Xudoyim. Laylam o'qishlari bitirib, Xudoyjonim qizining baxtini ko'rib, katta doktor bo'lib yurgay. Allohim, Ruxshon ham o'qishlariga kirgay, Shoh ham o'qishlariga kirgay. Barcha qarindoshlar hammangizni Alloh dargohida dilaklaringizni qabul etgay, Xudoyim. Marhamatini ayirmag'ay. Allohim, Xudoyjonim, qarindosh tug'anlar el yurt bilan qo'ng'ishava, qo'ng'ishimizdagi Ruslanning qizlarining ham Xudoyim, qo'ng'ish qizlarimiz ham o'qishlariga kirib baxtli bo'lg'aylar, Xudoyim. Allohim, Davudbekning ham baxtini bergaysan, Yo'ldoshbekning ham baxtini bergaysan. Sherzodbek, Bekzodbek, Bilolbeklaring ham baxtini bersin. Bunyodbekning ham baxtini bersin. Husayn akamning uyindagilarning ham hammasining baxtlarini bersin. Allohdan so'rayman oilasining. Xudoyjonim Parvardigor egam. Shohjahoning ham bolalarining baxtini bergaysan, magazinchi. Magazinchi Shohjahoning ham bolalarining. Gulchira chiqonimning ham Xudoyjonim yaxshi bo'lib shifo berib ketgaysan, Xudoyjonim chiqonim ham. Gulsara chiqonimning ham bolalarining baxtini berib, Sojidalar Xudoyim baxtli, saodatli bo'lib, doim sog' salomat yurgay. Yoqutjon chiqonim, Mamagul chiqonim, barcha chiqonlarim, dugonalarim hammangizni Xudoyim Allohim niyatlaringizni qabul etgay, Allohim. Sinfdoshlarim, hamma o'g'il bolalaring ham, sinfdoshlaring ham, Isayev Quronboying ham oilasini bolalari Xudoyim to'lib toshib kelgay. Barcha sinfdoshlarimizni hammangizning qarindoshlar, qo'ng'ishi avolar hammangizga dilakdoshman. Xudoyjonim Parvardigor egam qabul etgan bo'lg'aysan hammasini, el yurtimizni, prezidentimiz ham Xudoyim sog' salomat yurgay, bunning bizlara yaxshi sharoitlari yaratib, yaxshi gostinitsalar, yaxshi ovqatlar, yaxshi yotib turadigan joylar, o'ta go'zal yerlara bizlara sazovor etgan prezidentimiz ham umrlari uzoq bo'lg'ay, Xudoyim. Allohim, neki dilaklarim barchasini yetirib turibsan, bulam yetirgaysan, Xudoyim. Xudoyjonim, mening farzandlarim ham kelib shu yerda duolar o'qib yurgay. Ota-onamning ruhlari shod bo'lg'ay, Xudoyim, hammasining.